shifokorlikdan boshqa kasbni men umuman tasavvur qila olmayman, to'g'risi. Hech qachon afsuslanmayman shu kasbni tanlaganimda. Poliklinikada umuman mana shifokor boshlayman. Mutaxassisligim o'zi vrachman. Endi bu vrachlikni o'ziga yarasha qiyinchiliklari, o'ziga yarasha mas'uliyatlarini his qilgan holda hozirgi paytda endi ishlayapmiz. Maktab bitirgandan keyin tibbiyot Toshkent Toshmiy qoshidagi litseyga o'qishga kirganman. 2 yil o'tdi litseyni bitirgandan keyin 2003 yılı Toshkent Tibbiyot Akademiyasiga o'qishga qabul qilinganman kontrakt asosida. 2010 yılda bitirib chiqqanman. 2010 yildan beri mana hozirgi paytgacha shifokor bo'lishdaman. 2017 yildan 2019 yilgacha Toshkent Tibbiyot Akademiyasini otorinolaringologiya bo'limida kafedrasida ordinaturani bitirib lor mutaxassisligini oldim. 2009 yilda o'sha ordinaturani bitirgandan keyin mana hozir poliklinikada umumiy amaliyot shifokori bo'lishdaman va bo'lim boshlig'i. Shu oilaviy poliklinikada stomatolog yordam ko'rsatamiz aholiga, ko'rsataman. Odamlarni tishlarini davolash, plombalash, sog'lom tishlarni sog'lom saqlash borasida tushuntirishlarni olib borish asosiy vazifamiz shundan iborat. Hamkasbim Nurmanjon juda yaxshi mutaxassis deb bilaman bularni. O'zi bizani oilaviy poliklinikaga, oilaviy poliklinikamizga yaqin ishga keldilar. Lekin aholidan eshitayotgan bular haqidagi ma'lumotlarni qaraganda juda yaxshi mutaxassis deb bilaman bularni, chunki mana kelganlarga hali ancha vaqt bo'lmagan bo'lsa ham o'zlariga juda yaxshi bir klientura deydimi, patsientlarmi, ishqilib ancha muncha patsientlar ko'payib qoldi. Hamda shularni deb kelishyapti, bolalarini o'zligisini ham ko'rishga ham uchastkaga aylanib odamlarga yordam ko'rsatyaptilar, vrachlik faoliyatlari davomida shu mahallalarni aylanib ularni ham qabullab o'tkazyaptilar. Aholimiz bular haqida juda yaxshi fikrdalar, shuning uchun biz ham juda yaxshi fikrdamiz, juda yaxshi mutaxassis deb bilamiz. Shifokor bo'lishimga onam sababchi bo'lganlar, chunki onam yoshliklarida o'zi shifokor bo'lishga juda ham qiziqqanlar. Endi taqdir taqozosi bilan shifokor bo'la olmaganlar, lekin niyat qilganlar, shu bolalarimni shifokor qilish niyati bo'lgan onamda. Endi yordam berganlar, mana shu o'qishga kirganimda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklar bilan mayli shu shifokor kasbini tanlaganman. Shifokorlik endi to'g'ri o'ziga yarasha juda ham mas'uliyatli ish. Bu ishni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Shifokorlik kasbiga juda ham qiziqaman. Savobli ish, juda ham savobli ish. Bemorlarni dardiga shifo, dardiga avvalambor endi Alloh shifo beradi. Bizga sababchi, biz orqali sababchi bo'lsa, juda ham bir odamda boshqacha bir tuyg'u bo'ladi, to'g'risi. Agar yordam bersangiz, bemorlar tuzalsa, bu bir boshqacha narsada Ziyoddinov Nurman bizaga hozir bo'lim mudiri lavozimida ishlayaptilar. Ular bilan anchadan beri birga xizmat olib boryapmiz. Ishimizda juda ham fidokor, o'z kasbini ustasi, kasallarga jonini berib qaraydi. Bemorlarni dardiga shifo bo'la oladigan shifokor bo'lish juda ham
oli maqsadim bo'lgan. Shifokorlik o'ziga yarasha juda ham qiyinchiliklar bor, chunki bemorlar bilan to'g'ri muloqot qilish, ular bilan ularning ichidagi dardini eshita bilish juda ham muhim ahamiyat kasb qiladi, chunki agar bemorni to'g'ri yaxshi eshita olmasangiz, bemorni to'g'ri davolamaysiz, to'g'ri tashxis qo'yolmaysiz. Tashxis qo'yolmaganingizdan keyin o'z-o'zidan to'g'ri davolamaysiz. Shuning uchun bemor bilan yaxshi muloqotda qilib, yaxshi uni ichidagi dardini bilolsangiz, o'shandagina bemorni davola olasiz. Endi o'ziga yarasha qiyinchiliklari to'g'ri, bu qiyinchiliklari bor juda ham, chunki kasalliklar juda ko'p hozirgi paytda, masalan, shu kasallikni tashxislash usullari ko'p. Hozirgi paytda hamma bemorlarga, xalqimizga maslahatim hech qachon mana ayniqsa hozirgi paytda COVID O'zbekistonga kirib kelgan, ne to'g'ri O'zbekistonda, butun O'zbekistonda pandemiya bo'lib turgan COVID kasalligini o'zingizcha davolamanglar. Albatta mutaxassis ko'rigi bo'lishi kerak, chunki mutaxassis ko'rigisiz u kasallikni o'tkazib yuborish yoki bo'lmasa qanaqadir bir asoratlari bilan asoratlanib qolishda juda ham ko'p uchrayapti. O'shaning uchun bemorlarga to'g'ri maslahatim albatta shifokorni ko'rigi bo'lishi kerak. Shifokor maslahati bilan dori-darmonlarni, hamma davo choralarini shifokorsiz o'tkazmaganingiz ma'qul, chunki uni asoratlari hozirgi paytda mana hamma ko'rib turibdi, universitetda qanaqa asorat berayotganini. O'shaning uchun shifokor maslahati bilan davolanganinglar ma'qul. To'g'ri, eng to'g'ri yo'l hisoblanadi. Bular bilan biz pandemiya davrida yanvar oyidan beri maxsus COVID poliklinikada ham birga ishladik, kecha-yu kunduz. Juda ham ko'p kasalligi shifo topib ketdi bizdan. Bularning qo'llaridan ancha aholilarimiz tuzalib, davo topib ketishdi. Rahmat doktor deb aytib ketsa, men shunaqangi bir boshqacha tuyg'u paydo bo'ladi, chunki bu sharafli kasbni hamma kasb bilan bir solishtirish qiyinda, chunki insonni sog'lig'i bilan nima qiladigan shug'ullanadigan kasb bo'lgani uchun bu kasb juda ham bir sharafli kasb deb bilaman. Oilaliman, ikkita qiz farzandim bor. Kelovi ham shifokorlikka to'g'risini desam, hali kichkina bo'lsa ham qiziqqa, chunki onam shifokor bo'lasanmi desa, ha shifokor, odamga o'xshagan doktor bo'laman deb qo'yadi. Bog'chaga borganda ham, bog'chada ham mani dadam doktor, men doktor bo'laman katta bo'lsam deb bog'cha bolalarga ham aytarganda shunaqa gaplar. Onam aytadi, yaxshi ham seni doktor qilgan ekanman, bo'lmasa kimga yordam yurardim, kimga olib borib ko'rsatardim, kasal bo'lsam ko'rinardim yoki bo'lmasa otam ko'p kasal bo'lganlar, o'shanga ham shu otam ham aytadilar, yaxshi ham seni doktor shifokor qilgan ekanman deb ko'p duo qiladilar-da mana shu shifokor bo'lganim uchun. Doimiy mana yoshligimdan faqat shifokor bo'laman, shifokor bo'laman, shu kasallarni davolayman deb faqat shu niyatim shunaqa bo'lgan. Alhamdulillah, faqat boshqa kasbni umuman tasavvur qila olmayman, u doktorlik vrachdan boshqa, shifokordan boshqa. Tanlagan kasbimdan juda ham g'ururlanaman. Oz bo'lsa ham qancha insonlarni xursandchiligiga, mehriga sazovor bo'lganimdan o'zim juda ham xursandman. Hech qachon afsuslanmayman shu kasb tanlaganimda. Odamlarga oz bo'lsa ham foydam tegayotganidan juda ham xursandman. Kasbimdan juda ham g'ururlanaman. O'zim shu tanlagan kasbimni juda ham sevaman. Insonlarga oz bo'lsa ham xursandchilik ato etayotganimdan juda ham xursandman.